Kichkina размер ga keladigan bo'lsak, 380 mingdan 450 minggacha davom etadi. Sport modellarimiz bor. Sport modellar 950 dan 1 million 50 ming so'mgacha. 450 mingdan 500 minggacha. И ichida бесплатный доставка si ham bor. Eshigini oldingacha olib borib beriladi shu narsa. Assalomu alaykum, obunachilar, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugungi videorolikimizda, xudo xohlasa, velosipedlar narx navosi bo'ladi, yurib boraverasizlar. Bering adresi mana bu yerdan kelsangizlar, Shoh kafe yoni, yonboshi, G'oli bozor yo'li tomoni. Yana bu yoqdan kelsangizlar, toza bozor ichidan kirib kelasizlar bu yoqdan, ya'ni bu yoqdan Yelim bozor tarafdan kelasizlar. Shu yerda ish velosipedlar narx navosi bilan tanishtiramiz, ko'rsatamiz hozir. Esa boshlaymiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, ustoz, sog'misiz, omonmisiz, sog'ingiz yaxshimi? Velosipedlar narx navosini aytib bering. Narx navo, xo'p, eng kichkina размер ga keladigan bo'lsak, 380 mingdan 450 minggacha davom etadi. 12 lik размер. Ava. Xo'p, 14 lik размер imiz bor, 450 mingdan 480 minggacha. 20 lik размер imiz bor, 500 mingdan 600 minggacha. Xo'p, 20 lik детский variantda, bular детский variant deyiladi. Katta varianti 720 mingdan 750 minggacha. Xo'p, katta 28 vestlari Ice Belaruslarga keladigan bo'lsak, 750 mingdan 1 million 300 ming so'mgacha bor. Bu narsalar narx navosi kelishiladi. Xo'p, bu yoqda 20 lik sport modellarimiz bor. Sport modellar 950 dan 1 million 50 ming so'mgacha. Sport modellar turimiz ko'p. Xo'p, bu yoqqa keladigan bo'lsak, bu tarafda спортивный modellar 800 mingdan 950 minggacha bu tarafida. Bu tarafga keladigan bo'lsak, 900 mingdan 1 million so'm atrofi bu narsalar. Bu narsalar bu yon tarafi arzon, 24 размер imiz bo'ladi. Bu narsamiz bahosi 750 mingdan 900 ming so'mgacha bo'ladi. Bu yon tarafimiz 1 million 50 dan 950 mingdan bu yoni kelishiladi. Kelaverasiz, obunachilar, yana. Ichgan tarafdan bor, ha? Ichondan ham bor. Ichonda 16 lik размер imiz bo'ladi. 450 mingdan 500 minggacha, bu tarafini ham ko'rsating. Bu tarafi. Ha, bu tarafini ham Ha, ko'rsating. Kichkinalar, ha? Ha. Xo'p, 20 lik размер bu tarafda. 20 lik размер imiz 500 mingdan 600 minggacha. Ko'rib, xohlagan размер, xohlagan цвет, har xil narsalar bor. Har xil, kattali, kichkili, скорость li, har xilisi bor ekan, obunachilar, yana kelaverasizlar shu yerga, xudo xohlasa. Bu tarafimiz спортивный deymilar, скорость deymilar, oyoq tormoz, oddiy variant deymilar. Bu yoni 850 mingdan 1 million 650 ming so'mgacha bor bu narsalar. Bahosi kelishiladi, и ichida бесплатный доставка si ham bor. Доставка si ham bor, obunachilar. Xorazm bo'yicha, Xorazm viloyati, Qozog'iston любой yeri доставка miz bor. Xohlagan narxida kelishtirib, uyiga, eshigini oldingacha olib borib beriladi shu narsa. Vaja garantiya kafolatlari bor, yozib beramiz kafolatini 100%. Ha, kelaverasizlar. Ishonchli narsa oladilar и garantiyali vaja oladilar. Дружба deymilar, Piknik deymilar, Hazarisi o'zi bo'ladimi, Bag'at bo'ladimi, Nerus ham Xorazm bo'yicha любой joyga доставка miz bor. Narxlarni kelishtiramiz и garantiyasini yozib beramiz, 100% kafolat bor o'zlari hammasini. Narx kelishiladi. Bozordan necha so'm deyilyapsa, shu narxdan любой yeri ko'rsalar ham shu narxdan arzon tushib berib bilamiz bozorda. Любой ko'rgan narsalarni tushib berib bilamiz. Va garantiya, malomat imkon narsa yo'q, kelishiladi и olib borib beriladi доставка. Kanalimdan Sizni kelsalar. Kanalimizdan ko'rib keladigan bo'lsalar, скидка bahoda qo'yib beraman. Mana скидка bahoda qo'yib beradi, obunachilar. Скидка bahoda. Kelaverasizlar shu yerga. Bozordan ko'rgan vajini любой narsasini arzon qo'yib beraman. 50 ming so'm, 100 ming so'mgacha tushib beraman любой narsa. Mana kelaverasizlar, obunachilar. Adresi aytdik, tushuntirdik, shu yerga kelaverasizlar. Telefonlashib. Telefon nomerimiz 97 lik 090 95 85. Любой vaqtda 24 soat ishlaydi, любой время aloqa chiqarasizlar. Mana kelaverasizlar. Xudo xohlasa, telefon nomerini ekranda qoldirib o'tamiz. Telefonlashib, gaplashib, kelishib, olasizlar. Xudo xohlasa, obunachilar. Shu yerda yana velosipedning katta, kichik, uzuni, katta, kichkina, скорость li, спортивный har xil размер lari bor. Bu yerda har xil turi ko'p. Har xil. Xohlagan turlaridan bu assortiment etib beramiz. Xohlagan turidan. Kelaverasizlar. Список ko'p deymilar, xohlasalar sakat iskali deymilar, xohlasalar oddiy variant deymilar. Любой turidan bor. Xohlagan размер i, xohlagan turidan bor, kelishiladi. Sizni kanalimdan keldim dedi obunachilar, любой lar tushib berib bilamiz bahoni. Mana kelaverasizlar, obunachilar. Bozor bahodan ham tushib beramiz. Xudo xohlasa kelib ana gaplashib, savdolashib olaverasizlar. Shu yerda videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Agar videomiz yoqsa like bosing, obuna bo'lib qo'ying. Velosiped olaman deganlar yerib qo'ying, jo'natib qo'ying. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi, xo'sh, sog' bo'ling.